Mana yana sovg'alarni ochyaptilar, betlarini yuvib oldik. A, o'g'lim, qarab, menga qarab qo'ying. O'g'lim, yuzlaringizni yuvib oldingiz, qani? Menga qarangchi, ey bo'chalaq. Muhammad Sodiq, nima u? Bering menga. Ha. Mana mani sovg'am, shogirdim onalari Ming Ming brendidan. Mana shunaqa chiroyli sumchka sovg'a qildilar. Xuddi o'zim xohlagan shaklda, xuddi o'zim xohlagandek, hech kimga aytmagandim buni hali to'g'risi. Xohlashimni rangini ham, hamma narsasi o'zim xohlagandek. Rosa ham xursand bo'ldim. Rahmat kattakon. Bo'ldi, ochib beraman o'g'lim hozir. O'g'lim ham juda ham xursandlar. Nafaqat men, o'g'limga ham olib berdilar. Shunchalik hurmat qilibsiz. Rahmat kattakon. Ilohim har doim shunaqa insonlarni nima desa bo'ladi, e'tiborida bo'lish nasib qilsin hammamizga. Ha, sog'ayasizmi chupa-chupmi? Hozir olib beramiz. Bundan avval yuring chupa-chupga kiramiz. Chup-chup deb qo'ying. Bo'pti, yuring, ketdik. Xayr qiling, xayr qiling.